Biz guvohi bo'lgan, eshitgan va ko'rganlarimizning barchasi hayotimizda ibrat maktabini o'taydi. Undan to'g'ri saboq olish va yomondan yiroqlashib, yaxshining ortidan ergashish har bir insonning o'ziga bog'liq. 25-soat ko'rsatuvi ham kundalik turmushimizda uchrayotgan hodisalar, real voqeliklar orqali kimlar uchundir saboq bo'lib, to'g'ri yo'lni tanlashiga xizmat qilayotgan bo'lsa, ajab emas. Bugungi dasturimizda kompyuter o'yinlari markazi faoliyatiga chek qo'yildi. Tungi klubda yashiringanlar topildi. Tadbirkorlik qonuniylikni yoqtiradi. Kafeda bayram qilayotgan huquqbuzarlik uchun ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. $6 milyard so'mlik tovarlar fosh etildi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati, Milliy gvardiya hamda boshqa aloqador tashkilotlar hamkorligida Qibray tumanida karantin talablarining bajarilishini ta'minlashga qaratilgan reydlar uyushtirildi. Aniqlangan holatlar yuzasidan bayonnomalar rasmiylashtirilib, huquqbuzarliklarga qonuniy chora ko'rildi. Kompyuter o'yinlari markazi o'rganilganida mijozlar qabul qilinayotgani aniqlandi. Turli xil o'yinlarga berilgan fuqarolar tibbiy niqob taqmagan. Kichkina xonada 10 ga yaqin fuqaro jamlangan maskan mutasaddisi soat 22:00 ga qadar faoliyat turtayotganini bildirgan bo'lsa-da, maxsus komissiyaning qaroriga ko'ra kompyuter o'yinlari markazlarining vaqtincha ish yuritishiga taqiq qo'yilgan. Bunga mana shunday jamoaviy to'planib o'tirish va uning ortidan kasallikning tarqalishi hisobga olingan. Qibray tumanida tungi reyd olib borilayotgan vaqtda Qibray tumanida joylashgan kompyuterxona ish faoliyati olib borayotgani aniqlandi va unga tegishli chora ko'rildi. Spirtli ichimliklar savdosi bilan shug'ullanayotgan do'konga kirilganida karantin talablariga amal qilmasdan xaridorlarga xizmat ko'rsatayotganligi ma'lum bo'ldi. Oddiy do'konda borish talab etiladigan zararlantiruvchi vositalar yo'q. Ijtimoiy masofaga amal qilinmayapti. Mijozlarga shu yerning o'zida spirtli ichimlik quyib berilmoqda. Guruh vakili tomonidan do'kon egasi ogohlantirildi. Bo'yicha razdi sotish mumkin emas. Hozir bitta chaqir joza berasiz. Shu faoliyatingiz bo'yicha bundan keyin ogohlantirish bo'ladi. Razdi sotmaysiz, faqat savdo bo'yicha o'sha savdo faoliyatini o'rganasiz. Toshkent viloyati Chirchiq shahrida o'tkazilgan reydda faoliyat ko'rsatayotgani ma'lum bo'lgan tungi klubga kirib borilganida mijozlar ham, xizmatchilar ham yashirinib olgan ekan. Ular xufiyona chiqish yo'liga to'planib turgan joyida topildi. Maskanda bo'lgan barcha fuqarolar ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, shaxsiga aniqlik kiritildi. Hujjatlashtirildi va tushuntirish ishlari olib borish uchun profilaktika inspektori ixtiyoriga topshirildi. Tadbirkorlikni yo'lga qo'yish va qonuniy faoliyat ko'rsatishga hech kim qarshilik qila olmaydi. Lekin bugungi karantin sharoitida ayrim faoliyat turlari taqiqlangan va ba'zi cheklovlar joriy etilgan. Oldingi ko'rsatuvlarimizda ham bu haqda ma'lumot berib o'tgandik. Unda karantin talablarini buzgan tadbirkorlik subyektlarining yo'l qo'ygan xatolari aniq ko'rsatilgan va qo'llanilgan jazo choralari haqida so'z borgan. Afsuski, olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramasdan ayrim tadbirkorlar o'z faoliyatini bugungi kun talabiga
moslashtirishni istamayapti. Sababi aniq. Tungi klub maqomida ish yuritsa, yaxshiroq daromad qiladi. Navbatdagi tungi klub ham shunday. Unga umumiy ovqatlanish shoxobchasi sifatida faoliyat ko'rsatishga ruxsat berilgan. Shunga qaramasdan o'z bilganidan qolmasdan tungi vaqtda mijozlar qabul qilishda davom etmoqda. Maskan rahbari o'z e'tirozlarini quyidagicha bildirdi. Turistlik kelishiga joy qildim. Orada karantin bo'lib qoldi, yopildi. Men, okey, o'yin kulguli joy qilganman. Boshidan shunaqa klub qilib, okey. Turistlik kelishi uchun. Keyin karantin bo'lib qoldi, yopildi. 6 oy uyda o'tirdim. 6 oydan keyin chiqdim. To'xtanglar, hali zapret deydi, xo'p. Endi mana ishlayapmiz. Soat 10 dan 15 minut o'tganda kirib kelyapsiz, okey. Hali klientdan olganimiz yo'q. O'zi bizni 9 da kelyapti, uzoq 11 gacha zo'r ishlab turadi, okey. Xalqimizda qalovini topsang, qor ham yonadi degan gap bor. Avvalo, qonuniy faoliyat ko'rsatish, qolaversa, mavjud imkoniyatlardan foydalanib, xizmat ko'rsatishni karantin talablariga moslashtirish lozim. Shundagina sig' ham, kabob ham kuymaydi. Aks holda boshqa huquqbuzarliklar qatori qonun oldida javob berishga to'g'ri keladi. Reyd davomida o'z izzatini bilgan, qonunlarni hurmat qiladigan faoliyat ko'rsatishidan jamiyat ham, o'zi ham ziyon ko'rib qolishi mumkinligini tushunadigan tadbirkorlarning ovqatlanish shoxobchilari ham o'rganildi. Ularning tungi vaqtda faoliyat ko'rsatmayotganligi ma'lum bo'ldi. Demak, e'tirozlar bildirilmadi. Ovora qilib ichki ishlar bo'limiga olib kelinmadi. Hech kimga chora ko'rilmadi. Navbatdagi kafeda uzoq vaqt yo'qotishga to'g'ri keldi. Maskanga kirib borilganida mast alas erkak va ayollar ko'ngilxushlik qilib o'tirgani ma'lum bo'ldi. Ularning ayrimlari o'tirgan joyida maishatni davom ettirgan bo'lsa, ba'zilari yashirinishga urindi. Ular ortidan taom tayyorlanayotgan oshxonaga kirib borgan guruh idishlar yuvilayotgan joyda 2 nafar voyaga yetmagan bola borligiga guvoh bo'ldi. Ular nima qilayotgani so'ralganida esa onasiga yordam berishayotganini bildirishdi. Shu atrofda paydo bo'lgan ayol o'zaro suhbatga aralashib, holatni xaspo'shlashga tushdi. Onasi qotgani yo'q, boshqa qotgani yo'q, onasi bolalari keldi, yordam beryapti onasiga. Buni nima qildi? Kafe mutasaddilari faoliyat ko'rsatmayotganini bildirgan bo'lsa-da, eshikka tantana bilan biz ochildik degan yozuvni ilib qo'ygani, qolaversa, zalda fuqarolarning ko'ngilxushlik qilib o'tirgani uning so'zlarini inkor etib turibdi. Мы просто уже уходили. Ага, хрен, но то шумеется, за что? Натори, чем шумеется? Holatga oydinlik kiritish uchun barcha fuqarolar ichki ishlar bo'limiga taklif etildi. Har kim ekkanini o'radi. Huquqbuzarlik sodir etilgani yuzasidan maskan mutasaddisiga qonuniy talablari doirasida chora ko'rish ta'minlanadi. Faoliyatimiz davomida Toshkent viloyati Chirchiq shahrida o'tkazgan tungi reydlarimizda Chirchiqda ya'ni ishlayotgan noqonuniy tungi klublar, kafe barlar, ya'ni chilimxonalarda ishlayotgan barcha o'sha huquqbuzar, ya'ni noqonuniy ishlayotgan barchasini o'sha reydimiz davomida Chirchiq shahar 3-chi sonli ichki ishlar bo'limiga olib borib, profilaktikaga topshirdik. Respublikamiz bojxonachilari tovar moddiy boyliklarining noqonuniy importiga chek qo'yishga qaratilgan navbatdagi tezkor tadbirlarni o'tkazishdi. Jumladan Toshkent shahar bojxona boshqarmasi, kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari Chuqursoy tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postida respublikamizdagi mas'uliyati cheklangan jamiyatlarning birining nomiga temiryo'l konteynerida keltirilgan tovarlar belgilangan tartibda va xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Boisi, mazkur konteyner Chuqursoy texnik idora chegona bojxona ostidagi o'rnatilgan temir yo'l vagonlarini bojxona ko'rigidan o'tkazishga mo'ljallangan inspeksion ko'rik majmuasi orqali ko'zdan kechirilganida bojxona xodimlarida shubha uyg'ongan edi. Ushbu konteynerda yo'l yuk hujjatlarida 3 turdagi tovar moddiy boyliklari ko'rsatilgan bo'lib, biz rengi tasvirlarini tahlil qilganimizda 3 turda emas, balki undan ko'proq boshqa turdagi tovarlar tafovut borligi aniqlangandan so'ng mas'ul konteynerdagi tovar moddiy boyliklarini bojxona ko'rigidan o'tkazishni lozim topdik. Demak, hujjatlarga ishonilsa, konteynerga asosan qurilishda ishlatiladigan tovarlar ortilgan bo'lishi lozim edi. Ammo konteyner ochib ko'rilganida esa
Xo'sh, siz ko'rib turgan ushbu tovarlar elektrod, andava yoki arlaga o'xshaydimi? Albatta yo'q, lekin yo'l yuk kuzatuv hujjatlarida xuddi shunday nomlar bilan olib kirishga urinilgan tovarlar aslida ko'rib turganingizdek oshxona jihozlari bo'lib chiqdi. Ularning umumiy qiymati esa dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 4,5 milliard so'mdan ortiqqa baholanmoqda. Salkam 29 tonna og'irlikdagi 49 turdagi 334 ming donadan ortiq oshxona anjomlari va boshqa xo'jalik mollarini hujjatlarda boshqa nom ostida olib kirishga urinish orqali qo'sh turnoq ichidagi tadbirkorlar davlat budjetiga to'lanishi lozim bo'lgan 4 milliard 241 million so'mlik bojxona to'lovlaridan qochishga urinishgan. Modomiki ularning rejasi ish berganida edi, u holda ushbu miqdordan 25 barobar kamroq, ya'ni atiga 167 million so'm bojxona to'lovini to'lashardi xolos. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan tegishli protsessual hujjatlar rasmiylashtirildi. Andijon viloyati bojxona boshqarmasining Do'stlik chegara bojxona posti orqali qo'shni davlatga chiqib ketish uchun tun yarimida kelgan mana bu ikkita yuk avtotransport vositalari belgilangan tartibda inspeksion ko'rik majmuasi orqali ko'zdan kechirildi. Qarangki, avtotransport vositalarida olib chiqilayotgan tovarlar bilan haydovchilarning bojxonaga taqdim qilingan hujjatlarida ko'rsatilgan tovarlar o'rtasida keskin tafovutlar aniqlandi. Hujjatlarga ko'ra, mashinalarning birida 11 turdagi, ikkinchisida esa 14 turdagi tovarlar bo'lishi lozim edi. Ammo bojxona ko'rigi davomida avtotransportlarga bojxona qiymati nisbatan past bo'lgan pokak, yelim, quruvchilar uchun maxsus kiyim va qo'lqoplar, rezina etik va bolg'alar ortilganini ko'rib, xulosa qilsa bo'ladiki, mashinalar shunchaki bo'sh tarzda chiqib ketmasligi uchun ushbu tovarlar bilan nomagagina to'ldirilgan xolos. Xo'sh, rostdan ham mazkur avtotransport vositalari respublikamizga qiymati 48 million 771 ming so'mlik tovarlar bilan kirib kelganmidi degan savol tug'iladi. Axir bu tovarlarni minglab chaqirim yo'l bosib, tan narxidan ham bir necha barobar barga oshib ketadigan yo'l xarajatlariga qaramay xorijdan keltirishga hojat bormidi? Aslida mazkur avtotransport vositalari joriy yilning 16 oktyabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasidagi Dovud ota chegara bojxona posti orqali yurtimizga kirib kelgan. Kirib kelishda bojxona organlariga taqdim qilingan hujjatlar bilan inspeksion ko'rik majmuasi orqali olingan tasvirlarda bojxona xodimlarini shubhalantirgan jihatlar ko'zga tashlanmagan. Natijada yuk avtotransport vositalari tranzit tarzida chiqib ketish uchun Andijon viloyatidagi Do'stlik chegara bojxona postiga yo'naltirilgan. Demak, hujjatlarda ko'rsatilgan tovarlar aslida ushbu avtotransport vositalarida haqiqatdan ham bo'lgan. Ammo respublikamizga kirib kelishda va chiqib ketishda inspeksion ko'rik majmuasi orqali olingan tasvirlarning bir-biridan farqli ekanligini ko'rib, haqli savol tug'iladi. Hujjatlarda ko'rsatilgan tovarlar qayerda? Olib borilgan keng qamrovli tezkor tadbir davomida bu savolga ham javob topildi. Aniqlanishicha, yuk avtotransport vositalariga ortilgan tovarlar Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan omborlardan biriga tushirib qoldirilgan. Mazkur omborni belgilangan tartibda ko'zdan kechirish davomida shu yerda bo'lib turgan chet ellik fuqaro ushbu yuklar o'ziga tegishli ekanligini ma'lum qildi. Ammo ularning bojxona rasmiylashtiruvini tasdiqlovchi birorta ham hujjatlarni taqdim qila olmadi. Aniqlanishicha, mazkur yuk avtotransport vositalari tirkamalarining eshiklari ochilmagan va mavjud plombalar buzilmagan. Shunga qaramay, ularning ichidagi yuklarni almashtirish uchun tirkamalar boshqa tomonidan turib, o'zboshimchalik bilan ochilgan. Shu tariqa, bojxona xodimlari respublikamiz hududidan tranzit tarzida olib o'tilishi lozim bo'lgan 24 turdagi 9113 dona tovarlarning ichki hududda tushirib qoldirilganini fosh qilishdi. Mazkur tovarlarning umumiy qiymati esa 6 milliard 502 million so'mni tashkil qilmoqda. Tezkor tadbir davomida huquqbuzarlardan jami qiymati 9 milliard 850 million so'mdan ortiq qiymatdagi tovarlar va transport vositalari vaqtincha saqlovga olindi. Holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Sb
spirtli ichimlik iste'mol qilib avtohalokatga uchragan, bu dunyoni erta tark etgan yoki sog'ligidan ajralib, nogironlik aravachasiga mixlanib qolgan insonlar haqida ko'p eshitganmiz. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani Uyg'ur mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro bu kabi holatlardan xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Sababi spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda hech bir sababsiz 2008-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan o'smir ko'chada mol boqib turgan vaqti uning yoniga boradi va kaltaklaydi. Voqeadan xabar topgan o'smirning onasi Mushtumzordan nega bunday ish qilganligini so'rash uchun uning uyiga boradi. Mast holatda bo'lgan Mushtumzor jabrlanuvchining onasini tosh bilan uradi va ularni yashash uyi tomon quvib boradi. Ona bola uyiga qochib kirgandan so'ng uyning 4 dona derazasi hamda 10 dona tom yopqichini urib sindiradi. Jabrlanuvchi oila a'zolariga 458144 so'm miqdorda moddiy zarar yetkazadi. Bu ham yetmagandek, jinoiy harakatlarini davom ettirib, o'zining yashash manziliga qaytib boradi va ikkita pichoq olib keladi. Jabrlanuvchilarni pichoqni qo'llash bilan qo'rqitadi. Tan jarohati olgan uy bekasi tomonidan chaqirtirilgan tez yordam avtomobili yetib kelganida ham Mushtumzor shifokorlarining xizmat vazifasini bajarishlariga faol qarshilik ko'rsatib, ularning ortidan quvlaydi. Natijada tez yordam xodimlari xizmat vazifasini bajarishdan voz kechishga majbur bo'ladi. Mazkur holat bo'yicha u aga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi V D bandlari, 140-moddasi 3-qismi A bandi hamda 219-moddasi 2-qismi bilan ayb e'lon qilindi va jinoyat ishi tegishli sudlovga yuborildi. Ayni damda holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Safarga otlanayotgan odam barcha tayyorgarligini ko'rgani singari, haydovchi boshqaruvga o'tirishdan oldin hujjatlarining sozligiga e'tibor qaratishni odat tusiga kirgizishi lozim. Lekin ayrim haydovchilar haqiqatan ham parishon xotir bo'lishi mumkin. Ba'zilari esa boshqa sabablar bilan yo'l patrul xizmati xodimiga kerakli hujjatlarni taqdim eta olmaydi. Navbatdagi haydovchida ham boshqaruv huquqini beruvchi guvohnoma yo'q. Xizmatimiz davomida transport vositasi to'xtatib tekshirilganda transport vositasiga tegishli bo'lgan hujjatlari joyida bo'lib, uni haydovchilik guvohnomasi yonida vaqtinchalik yo'qligi sababli vaqtinchalik transport vositasi jarima maydoniga olib kelib qo'yildi. Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilgan avtomashina haydovchisi qonuniy talablarga bo'ysunmasdan ketib yuborishi inspektorlarda turli shubha va gumonlarni oshiradi. To'xtash komandasini bergan vaqtda siz bo'ysunmasdan harakatlanib ketdingiz. Bo'ysunmagan harakatingizni biz ratsiyamiz orqali bizga chiqyapti. Chiqqan vaqtda men sizni orqangizdan kuzatib kelyapman. Kuzatib kelib, mana sizni bu yerda uchratyapman. Hurmatli haydovchi. Onasining kasalligi tufayli shoshilayotganini bildirgan haydovchining gap so'zlari qanchalik haqiqatga yaqin ekanligi mavhum, biroq yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash ishorasiga amal qilmagan, qolaversa, tegishli hujjatlari joyida bo'lmagan haydovchiga bayonnoma rasmiylashtirish va transport vositasini jarima maydoniga qo'yishga to'g'ri keladi. Lasetti transport vositasiga jezil hushtak orqali to'xtash komandasini bergan vaqtimizda ushbu haydovchi bizni qonuniy talablarimizga bo'ysunmasdan harakatlanib ketdi. Bizdan oldingi chorahaga to'xtatish chorasini ko'rish va bu Lasetti'ni to'xtatdi va transport vositasini tekshirdik, ko'zdan kechirdik, hujjatlari kamchiliklari bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik mashinani jarima maydoniga qo'yildi. Nexia rusumli avtotransport vositasini boshqarib kelayotgan navbatdagi haydovchi boshqacha yo'l tutdi. U to'xtatilganida avtomashinasini tashlab qochishga tushdi. Ko'rilgan chora tadbirlar natijasida fuqaro ushlanib, savol-javob o'tkazilganida spirtli ichimlik iste'mol qilib, boshqaruvga o'tirgani ayon bo'ldi. Holatni qonuniylashtirish uchun tibbiy ko'rikka olib borilgan haydovchi haqiqatan ham hushyor emasligi aniqlandi.
Zangiota tumanida olib borayotgan tungi reydlar davomida Nexia 1 rusumli transport vositasi to'xtatilganda haydovchi spirtli ichimlik ichganda gumonlanib tibbiy ko'rikka taklif qilindi. Tibbiy ko'rik xulosasiga ko'ra haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilgani ma'lum bo'ldi. Transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Matiz rusumli avtomashina to'xtatilib, haydovchidan hujjatlari so'ralganida mulzam bo'lib qoldi. Hujjatlar bor? Ha, hujjat. Tushunmadim. Haydovchi guvohnomangiz. Hujjat. Yo'q. Qayerda hujjatlaringiz? Haydovchi guvohnomangiz bormi? Haydovchi guvohnomam bor. O'zi bormi tagi? Ma'lum bo'lishicha, transport vositasi egasi sherigiga boshqaruvni bergan. Uning hujjatlari esa joyida emas. Haydovchiga elektron bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga qo'yildi. Haydovchi harakatdan ketgan vaqtda to'xtatib tekshirish natijasida o'ziga fuqaro tegishli bo'lgan me'yoriy hujjatlar yo'qligi sababli hujjatlar so'ralgan vaqtda taqdim eta olmadi. O'shaning uchun vaqtinchalik jarima maydoniga olib kelib, transport vositasi qo'yildi. O'tkazilgan reyd tadbiri davomida ma'lum bo'ldiki, aksariyat haydovchilar hujjatlariga e'tibor berishmaydi. Bora-bora odatiy holga aylanib qolishi mumkin bo'lgan bu kabi befarqlik esa vaqti kelib o'ziga pand berishi mumkinligini ham unutadi. Shu kuni tekshirilgan haydovchilarning birining majburiy sug'urta, yana birining texnik ko'rikdan o'tkazish muddatlari o'tib ketgan bo'lsa-da, transport vositasini boshqarishda davom etmoqda. Bir muddat vaqtini oladigan bu jarayonni amalga oshirishga eringan haydovchilar endilikda jarima to'lab, oilasi budjetiga ziyon keltiradi degan bo'ldi. Dasturimizdan o'rin olgan voqea hodisalarining tafsilotlari, olib borilayotgan reyd tadbirlari va ko'rilayotgan ta'sir choralari haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi dasturlarimizni ham kuzatib boring. Ko'rganlaringiz, eshitganlaringizdan xulosa chiqaring. Uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.